qanday holatlarda yigitingiz bilan munosabatingizni sirasi tugatishingiz kerak bo'ladi. Bu sizga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha ko'ring. Yigitingiz sizga qachondir bir marta bo'lsa ham, sen o'zing sababchisan, ya'ni seni xafa qilishimga o'zing sababchisan, bu qilishimga o'zing sababchisan deb turib, sizni xafa qilib bo'lgandan keyin yigitingiz o'zini aybdor his qilishni o'rniga yoki bo'lmasam sizga vaziyatni tushuntirishni o'rniga sizni o'zingizni aybdor qilyaptimi? Bunday yigitni oldidan darhol quyonni chizishingizni tavsiya qilaman. Sababi, bitta narsaga aybdor qildimi, keyin safar sizni yana boshqa narsalarga aybdor qiladi. Ya'ni sen o'zing sababchisan ketib qolishimga, sen o'zing sababchisan xiyonat qilishimga, sen o'zing sababchisan seni dugonangni yoqtirib qolishimga, palavoy, shalavoy, tuddam, sudam deb turib, hamma yo'ni sizni bo'yningizga sepochka kabi otib, sizni hurmatingizni yer bilan bitta qiladi va oxir-oqibat qarabsizki, siz pollatta xonimga aylanasiz yoki pollatta ayolga aylanasiz. Tanlov o'zingizda. Nima deb o'ylaysiz, yana qachon va qanday paytda yigitni oldidan ketishni boshqalarga tavsiya qilgan bo'lardingiz? Bu videoni esa o'sha yigitni mashib oyog'i ostida ko'rib, pachag'ini chiqarib, hali to'y bo'lmasdan u shib bo'lgan bo'lsa ham, voy endi yaxshi ko'raman-da, voy ko'nglim tushib qolganda deb shuna qilib yurgan, atmosfera qilib o'zini o'zi aldab yurgan, bog'lanib qolishni sevgi deb nomlab olgan dugonalaringizga yuboring, chtobi yeb qo'yganini bilib qo'yishsin. Salomat bo'linglar.